Salom do'stlar, bugun sizlar bilan Shoh PUBG. Bugungi videomizda yangi chiqqan kiyimlar va a'zolarni ko'rib sotib o'taman. Undan oldin videoga like va подписка tugmasini bosishni unutmanglar. Chunki men shu oyning oxirigacha 100 ta bo'lishni niyat qilib qo'ydim. Qani bo'lmasam ketdik. Mana bu yerdan mana bu narsani bosamiz va mana bu yerda 406 bor. 406 olish uchun bizlar Ultimate Royale'da yutishimiz kerak va katta ballarga erishishimiz kerak. Yutganimizda har bitta yutganimizda ball beradi. Mana shu 406 ni so'ngra sotib olasiz 5200 ga. Va keyingi yangi kelgan, burada yangi kelgan